Bugun sizlar bilan raketalar qanday uchishi, kosmik kemalar ochiq koinotda nimaga tayanib harakatlanishi va SpaceX'ning qaysi kemalari bizni boshqa sayyoraga olib ketish haqida gaplashamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadul Abdullayevman, Faris Bos. Narsalaringizni yig'ila, ketamiz. Qayerga? Marsga. Bir yaqa bering, bormayman men Marsga. Xos yoqmaydi. Soqolman to'kilib ketadi. Davomchimizdan oldin videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Chunki faqatgina bilganingizdek, har doim aytganimdek, faqatgina shu yordamida biz rivojlanishimiz mumkin va shu kabi videolarni chiqarishimiz mumkin. Undan tashqari esa bizni Telegram kanalımız ve Instagram kanalımız ham mavjud. U yerda ham har xil qiziqarli ma'lumotlarni o'zim shaxsan berib turaman. Raketa qanday uchishini tushunib olishimiz uchun avval uni qanday qismlardan tashkil topganini tushunib olishimiz kerak bo'ladi. U 4 qismga bo'lingan bo'ladi. Birinchi qism bu strukturaviy tizim. Bu tizim o'ziga silindr yonilg'i platformasini, konusning uchini va qanotlarni o'ziga birlashtirib turadi. Ikkinchi qism bu harakatlantiruvchi tizim va u raketaning eng ko'p qismini egallagan. Buning ichiga raketa dvigateli, yoqilg'i va oksidlovchi kiradi. Uchinchi qism bu raketaning uchi va ana shu raketaning vazifasiga qarab ana shu uchida har xil narsa joylashtirilgan bo'ladi. Misol uchun agarda sunniy yo'ldoshni orbitaga chiqarish kerak bo'lsa, uchida ana shu sunniy yo'ldosh joylashgan bo'ladi raketani. Yoki masalan, qandaydir yuklarni kosmik stansiyaga olib berish kerak bo'lsa, pochta va qas astronavtlarning o'zini shaxsiy narsalarini bo'lmasan, raketaning uchiga ana shu kargo qismi, ya'ni bagaj desak bo'ladi. Ana shu joylashtirilgan bo'ladi-da, uchib shu faqat uchib yetib boradi kosmik stansiyaga. 4-chi qismiga esa boshqaruv tizimini kiritsak bo'ladi. Unga kompyuterlar va radarlar kiradi. Ular raketaning stabilizatsiyasini ta'minlab turib, uning parvozini boshqarib turadi. Ana shu boshqaruv tizimi esa yerda joylashgan muhandislarning kuchli kompyuterlariga ulangan bo'ladi va ular ham hamma narsani kuzatib turishadi. Har tomonlama kuchaygan kompyuterlarda esa video kartasi ham ichida bo'ladi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 and lift off of the Kuchli video karta esa bu bizning bugungi videomizning homiysi Nvidia GeForce RTX 40-seriya. Bunda siz nafaqat o'yinlarni 4K sifatida va 60 va undan ortiq FPS da o'ynasangiz bo'ladi. Hattoki raketalarni ham modellashtirishingiz mumkin. Raketalar haqida mavzuyimiz davom ettirishimizdan oldin mana shu Nvidia GeForce RTX 40-seriya videokartalari haqida aytib o'tsam ozgina. Bularning asosiy ikkita texnologiyasi bor. Bu DLSS va Reflex texnologiyalari. DLSS masalan o'zi nima? Bu o'yinlarda sizga FPS'ni 2 yoki 4 marta oshirib beradigan texnologiya va ushbu video karta hozirgi paytda 290 dan ortiq o'yinlarda mana shu narsani qo'llab sizga FPS'ni ko'paytirib berishi mumkin. Siz hozir ko'rib turgan o'yinlarda DLSS'ning 3-chi avloddagi texnologiyasi qo'llanilyapti va boshda yoqilmagan va keyin yoqilgan holati solishtirilyapti. Ahamiyat bersangiz, boshda 40-70 FPS da o'ynalayotgan o'yinlar 180, 200 FPS ga chiqib ketyapti. Ammo ushbu texnologiyani ishlatish uchun o'yinlarni ichida ham shu texnologiyani ishlatish uchun imkoniyat kiritilgan bo'lishi kerak. Mana 290 dan ortiq o'yinlarda shu texnologiyani ishlatish mumkin dedim-ku, har oy ularning qatoriga yana 5-6 ta o'yin qo'shilib boryapti. Endi so'raysiz, qanaqa qilib bu ishlaydi? Qanaqasiga birdaniga FPS ko'paytirib tashlaydi deb so'rasangiz, gap sunniy intellekti. Sunniy intellekt yetishmagan kadrlarni yoki kerakli bo'lgan kadrlarni o'zi sunniy ko'rinishda chizib berib, sizga FPS'ni oshirib beradi va o'yin sizga silliqroq ko'rinishni boshlaydi. Ya'ni qahramonlar silliqroq qimillaydi, qilayotgan harakatlar ham silliqroq bo'lib ketadi. Nvidia Reflex texnologiyasi sizga ana shu kompyuteringizni, ya'ni tizimingizni javob beradigan vaqtini kamaytirib beradi. Bu nima degan? Masalan, siz Counter-Strike yoki Fortnite o'ynayotganingizda va dushmanga qarab turgan paytingizda siz uni otasiz, otish uchun sichqonchani bosasiz va sizni sichqonchangizdan ana shu vazifa, ya'ni buyruq kompyuterga yetib borgunicha ma'lum bir vaqt ketadi. Mana misol uchun, yana bir marta to'ringizda dushman turibdi, siz uni otish uchun sichqonchani bosdingiz. Sichqonchadan ana shu buyruq kompyuterga borgunicha dushman undo
chetga siljishi mumkin-da, o'q keyin yondan o'tib ketadi. Ya'ni siz uni boshiga otyapman deb o'ylaysiz-da, aslida esa o'q yondan o'tib ketadi keyin. Voy, nega tegmadi, tegish kerak edi-ku deb o'tirasiz. Ana shunday holatlarni oldini olish uchun Nvidia video kartalari tizimni sizga javob berish vaqtini kamaytirib beradi va ushbu funksiya 70 dan ortiq o'yinlarda mavjud. Ya'ni video kartani o'rnatasiz, keyin o'sha o'yinlarda shu funksiyani yoqsangiz bo'ladi. Va yana bir muhim tarafi Nvidia 40-seri video kartalarda ray tracing funksiyasi ham mavjud, ya'ni nurlar klassifikatsiyasi. Endi bu nima degani? Ushbu funksiya o'yinlarni ichidagi yorug'lik yoki quyosh nurlarini haqiqiyroq qilib ko'rsatib beradi sizga. Mana masalan, ekranlaringizda hozir ray tracing o'chirilgan paytini va yoqilgan paytini ko'rsangiz bo'ladi. Undan tashqari esa RTX video kartalari ijod, ya'ni montaj yoki 3D rendering bilan shug'ullanadigan odamlarning hayotini osonlashtirib berishi mumkin. Photoshop, Premiere Pro, Blender, V-Ray, Octane va undan yana 100 tadan ortiq ilovalarda, dasturlarda ushbu funksiyani ishlatsangiz bo'ladi va RTX video kartalari sizni ishingizni tezlashtirib beradi. Xullas, ana shu barcha aytib o'tgan o'yinlar va dasturlarning ro'yxatini videoning tagida qoldirib ketamiz, ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Xullas, raketa 4 ta qismdan iborat dedim va raketa ana shu 4 ta qismni ishlatibgina gravitatsiyani yengib yerdan ko'tarila oladi. Raketa ko'tarilishi uchun itarish kuchi ishlab chiqarilishi kerak. Itarish kuchi degan gapni men tarjima qilmaganman, Artur tarjima qilgan. Buni esa faqatgina mana shu qismlar birgalikda ishlaganda erishish mumkin, tushunib bo'lganingizda va dvigateldan yoqilg'i chiqqanda ana shu itarish kuchi ro'y beradi va butun kema tepaga ko'tarilishni boshlaydi. Hozir uni batafsilroq tushuntirib beraman. Ya'ni bu kuch yoqilg'i yonganda dvigateldan otilib chiqish evaziga paydo bo'ladi. Fizika darslarini eslatgan bo'lsak, Newtonning 3-chi qonuni bo'yicha agarda biron bir jismga qandaydir kuch ta'sir etsa, ana shu kuchga qarama-qarshi yo'nalishda va teng miqdorda boshqa bir kuch ta'sir etadi. Endi fizikani bilmaydiganlar uchun tushuntirish. Masalan, agarda partani qo'lingiz bilan mana bunday qilib bossangiz, sizga qarama-qarshi yo'nalishda, ya'ni pastdan tepaga bir xil miqdordagi kuch javob beradi. Endi ana shu qonunni raketaga qo'llaydigan bo'lsak, mana raketa turibdi va uni dvigateldan olov chiqqanda, otilib chiqqanida u qarama-qarshi ko'rinishda, ya'ni tagidan yana bitta kuchni hosil qiladi. Va ana shu pastdan chiqayotgan kuch raketani axira tepaga ko'tarishni boshlaydi. Va yana bitta detal, raketa o'zining og'irligidan ko'proq bo'lgan itarish kuchini chiqarishni boshlaganda, ana o'shanda ko'tarilishni boshlaydi. Va keyin raketa ko'tarilib bo'lgandan keyin va uchishni boshlagandan keyin uning og'irligi kamayadi. Nega deb so'rasangiz, chunki yonilg'ini sarflaydi-ku va bakdagi yonilg'ining miqdori kamayishni boshlaydi. Shu deb og'irligi ham kamayadi. Keyin mana shunday holatda raketaning samaradorligini oshirish uchun va o'lik massadan, kerak bo'lmagan massadan voz kechish uchun raketa bo'linishni boshlaydi. Ko'rgansiz-ku, mana har xil kinolarda yoki hujjatli filmlarda raketa koinotga chiqib bo'lgandan keyin qisman-qisman bo'linib ketib, koinotga tashlab yuborishni boshlaydi har xil qismlarini. Demak, birinchi bo'lib mana shu bo'shab bo'lgan bak va dvigateli tashlab yuboriladi. Dum qismi. Endi so'rashingiz mumkin, voy, dvigatelni tashlab yubordi-ku, endi qanaqa qilib qimirlaydi deb hayron bo'layotgan bo'lsangiz, surpriz. Raketani ichida ikkinchi dvigatel ham mavjud, o'rtasida. Ana shu bakli dvigatel bo'linib ketgandan keyin ikkinchi o'rtasida joylashgan dvigatel parvozni boshqarishni boshlaydi. Demak, bu vaqt mobaynida esa parvozni boshqaruv tizimi boshqarib turadi va ma'lum bir balandlikka erishgandan keyin ana shu ikkinchi dvigatel ham to'xtaydi. Endi mana ikkinchi dvigatel o'chgandan keyin raketa qanaqa qilib qimirlaydi, qanaqa qilib tushib ketmaydi deb so'rashingiz mumkin. Bu yerda bir fokus bor. Qarang, agarda bir koptokchani ipga boylab aylantirishni boshlasangizda va ip birdaniga uzilib ketsa, kopta uchib ketadi-ku naryoga. O'ziga qaytib kelmaydi. Ana shu qochma kuch deyiladi. Va undan tashqari gravitatsiya bor. Ya'ni yer o'ziga tortadigan kuch. Bu tortish kuchi deyiladi. Yer sayyorasidan ma'lum bir uzoqlikda joylashgan bir nuqta borki, u yerda ana shu gravitatsiya, ya'ni tortish kuchi va qochma kuch bir xil bo'lib qoladi. Shu deb jism na uchib ketmaydi, na tushib ketmaydi va bitta orbitada aylanib yurishni boshlaydi. Ana shu orbitaga raketa tushib qolgandan keyin dvigateli o'chadi va raketa o'zi qimirlashni boshlaydi. Va ana shu payt raketani uchida masalan sun'iy yo'ldosh joylashgan bo'lsa, u ana shu orbitada sun'iy yo'ldoshni chiqarib yuboradi. Yoki agar da kargo, ya'ni stansiyaga olib borish kerak bo'lgan narsalarni raketa orqali yetkazib borish kerak bo'lsa, bo'lmasan
ana shu stansiya ma'lum bir nuqtaga qachon kelishini hisoblab olishadi va ana shu kerakli paytda raketani ham chiqarib yuborishadi va u kerakli paytda orbitaga yetib borib, stansiyaga birlashadi. Endi yana bitta savol paydo bo'lishi mumkin. Xo'p, orbitaga chiqadigan raketani qanday qilib qimirlashini tushunib oldik. Endi ochiq koinotga chiqib ketadigan raketachi. U qanaqa qilib qimirlaydi? Bu yerda bitta narsani aniqlashtirib ketish kerak. Orbitaga chiqadigan raketaning ana o'sha ikkinchi dvigateli o'chadi. Ammo ochiq koinotga chiqib ketadigan raketaning ikkinchi dvigateli darrov to'xtamaydi. Shu yerda so'rashingiz mumkin. Xo'p, dvigatel ishlab turar ekan. Ammo o'zingiz aytdingiz-ku, dvigatel kuch chiqarganda nimadirdan itarilib turish kerak, to'g'rimi? A koinotda havo yo ishtimi yo, nimadan itarilib turadi deb so'rashingiz mumkin. Bu yerda sal xatoroq tushuncha hosil bo'lgan. Ya'ni odamlar, ko'pchilik odamlar o'ylashi bo'yicha, biron bir jism harakatlanishi uchun u bu narsadan itarilish kerak deb o'ylashadi. Nega bu xato tushuncha? Chunki ochiq koinotda chiqarilgan gazni itarish yordamida harakatlanish ham mumkin. Hozir endi oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, mana masalan pistolet va o'q. Pistoletdan o'q chiqqanda pistolet o'zini ozgina orqaga otadi. Endi raketani pistolet deb tasavvur qilingda, u ana shu dvigatellardan gazni otib chiqarganda o'zi ham qarama-qarshi taraf ketib qoladi va shu yordamida harakatlanishni boshlaydi. Yoki undan yaxshiroq misol bu tosh va qayiq. Masalan, qayiqning ichida o'tiribsiz va suvga qarab toshni otib yubordingiz. Shu deb siz o'zingiz ham qimirlaganingiz uchun qayiq ham harakatlanishni boshlaydi va siz suvga otgan toshingiz qancha katta bo'lsa, siz qarama-qarshi tarafga qayiq bilan birgalikda shuncha tez qimirlashni, ya'ni harakatlanishni boshlaysiz. Agarda fan tilida bu hodisa qanday ataladi deb so'rasangiz, fizika fanida bu impuls deyiladi va ana shu impuls yordamida raketa chiqargan gazi yordamida itarilib harakatlanishni boshlaydi. Otar ekan, gaz chiqarar ekan, gazdan itarilar ekan. A koinotda havo yo'ku, kislorod yo'q. Qanaqa qilib dvigatel yoqilg'ini yondiradi? Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, masalan, gugurtni yondirsangiz va uni havo yo'q joyiga, masalan, qandaydir kolban ichiga sop qo'ysangiz yoki yopib qo'ysangiz, kislorod yo'q bo'lgani uchun olov o'chib qoladi. Bu yerda ham shunday muammo. Agarda kislorod yo'q bo'lsa, dvigatel qanday qilib yondiradi yoqilg'ini? Buni ham yechimi bor. Kosmosga raketani ichida yana bitta alohida joylashgan bakda kislorodni suyuq ko'rinishda olib ketishadi va dvigatel yonish kerak bo'lganda ana shu suyuq ko'rinishdagi kislorod gazga yana bir mexanizm yordamida gazga aylanib, ana shu yonishni ta'minlab beradi. Tasavvur qiling, kislorod faqat suyuq ko'rinishda. Demak, ana shu suyuqlikni ichida nafas olish mumkinmi-kin? Birinchidan, ushbu suyuqlikni ichida muzlab o'lasiz. Ikkinchidan esa bu boshqa video uchun savol. Agarda shu savol sizni qiziqtirib qolgan bo'lsa, izohlarda yozinglar va bir kuni shu mavzuga ham video olarmiz. Endi dunyoga eng tanilgan raketa ishlab chiqaradigan kompaniya va odamlarni Marsga ko'chirish bilan band bo'lgan kompaniya SpaceX haqida gaplashsak. Elon Musk tarafdan 2002-yilda asos solingan SpaceX kompaniyasining vazifasi bu odamzod uchun yangi uy qidirish va ana shu odamzodni yangi uyga ko'chirishdir. Ya'ni shunchaki ko'chirib qo'yish emas, ya'ni mana Marsga keldi, endi bilgan ishlarni qilinglar degani emas. SpaceX ning yana bir maqsadi bu Marsda 1 millionta odam uchun qandaydir shahar qurish va ana o'shandan keyin raketalar yordamida ana shu odamlarni Marsga ko'chirish. Bunga asosiy turtki yerga nimadir bo'lganda odamzod qirilib ketmasligi. Ya'ni mana o'zingiz bilasizlar, yer o'lyapti. Nima qilmasa ham har xil kompaniyalar va korporatsiyalar yerni kirlatib, qiynab, baribir yer sayyorasini o'ldirishyapti. Va har xil eko aktivistlar va eko harakatlar baribir Jekotda ta'sir ko'rsatmayapti. Shuning uchun baribir bir kuni yer o'ladimi deyman. Shuning uchun Elon Musk ham shunaqa o'ylayapti shekilli. Men unaqa o'ylaganim uchun emas. U ham shunchaki shu fikrga kelgan. Lekin kimdir aytishi mumkin, har doimgidek, Mars ham o'lik sayyora, undan ko'ra mana shu pulni o'zimizni sayyoramizni qutqarishga sarflasak bo'lardi deyish mumkin. Lekin bu qaysi holatlarda mumkin bo'lardi, bilasizmi? Agarda odamzod bir intellekt sifatida bitta harakat qilganda, ana o'shanda
bir imkoniyatimiz bo'lar edi. Lekin har xil kompaniyalar va korporatsiyalar va hattoki ariqqa axlatni tashlab yuradigan odamlar unday deb o'ylamaydi va siz izohlarda nima deb yozmasangiz ham ular yerni ifloslantirishni davom etaverishadi. Lekin Elon Musk faqatgina yer ifloslanib ketayotgani uchun biz albatta ko'chib ketishimiz kerak deyotgani yo'q. Undan tashqari, masalan, agarda kutilmagan qandaydir hodisalar ro'y berib qolsa, masalan, yerga meteorit urilsa, odamzod birdaniga yo'q bo'lib ketmasligi uchun odamzodning avlodini boshqa sayyorada ham davom ettirish kerak. Portlab ketibdi-ya. Ey, Faris ko'chib kelgandi o'dima. Mening fikrimcha 5 yillarda ana shu raketalar muvaffaqiyatga erishsa kerak va keyingi 10 yillikda odamlar sekin-sekin Marsga ko'chishni boshlashadi. Demak, kelasi 15 yilda odamlar boshqa sayyoralarda yashashni boshlashi mumkin. Albatta, ularning miqdori kamroq bo'lsa. Bu uchun turli xildagi raketalarni ular sinovdan o'tkazishyapti. SpaceX'ning birinchi raketalaridan biri bu Falcon 1. Bu raketaning asosiy maqsadi, ya'ni Falcon 1ning asosiy maqsadi Marsga uchish emas edi. Balki SpaceX qurgan raketaning shunchaki yer orbitasini atrofida aylanish uchun qobiliyati borligini ko'rish uchundir. Bu raketaning uzunligi 21 metrni tashkil etgan va 2006-yilda 3ta raketalar uchirilgan va muvaffaqiyatsizlik bilan yerga qulagan. Nafaqat qulagan, portlab ketgan, ammo 2008-yilda nihoyat Falcon raketasining bittasi yer orbitasiga chiqa olgan va bu tarixda birinchi xususiy orbitaga chiqa olgan raketa deb hisoblanadi. Ya'ni qandaydir davlat tarafdan tashkillashtirilmagan xususiy kompaniya, ya'ni tashkilot tarafdan qurilib chiqarilgan raketa hisoblanadi. Keyinchalik NASA SpaceX'ni sekin-sekin muvaffaqiyatga yetkazganini ko'rib, ular bilan darrovgina shartnomani imzolashadi. Shartnomaning miqdori 1.6 milliard dollar bo'lgan. Bu esa kompaniyaning o'z-o'ziga ishonishiga va rivojlanishiga olib kelgandan keyin Falcon 9 degan raketa qurilgan va u 5 marta har xil vazifalarni bajarish uchun yana uchirilgan. Misol uchun, ana shu Falcon 9 raketasi xalqaro kosmik stansiyasiga kargoni oborib bergan, ya'ni narsalarni, buyumlarni yetkazib borgan. Keyinroq vaqt o'tib, ana shu Falcon 9 ni rivojlanganroq va kattaroq modellari chiqarilishni boshladi. So'ng 2018-yilda Falcon Heavy degan eng katta va eng og'ir raketasi quriladi va yer orbitasiga chiqariladi. Ammo u oddiy raketa emasdi. Uning yonida yana ikkita kichkina raketa joylashgan bo'lar edi va ular koinotga chiqib bo'lgandan keyin o'rtada joylashgan asosiy qism, ya'ni Falcon Heavy ning asosiy qismi koinotga ketib qolgandan keyin yon tarafda joylashgan ikkita kichik raketa boshidan yerga qo'nar edi va ularni boshidan ishlatish mumkin bo'lgan. Tasavvur qiling, dunyoda birinchi koinotga uchib ketgandan keyin qaytib yerga qo'nib keladigan raketa. O'zi SpaceX ning eng katta yutuqlaridan biri ular dunyoda birinchi bo'lib qandaydir raketani uchirib, boshidan yerga qo'ndirgan. Bu esa raketa buzilib ketmagani uchun xarajatlarni sezilarli darajada kamaytiradi. Hozirgi paytda SpaceX Marsga ucha oladigan 120 metrlik Starship degan katta raketani ustida ishlashyapti. U Marsga uchib borib, yerga qaytib kelish qobiliyatiga ega bo'lish kerak. Sinov parvozlari hozirgi paytda amalga oshirilyapti. Hattoki mana yaqindagina 17 aprelda yana bitta asosiy sinov parvozi amalga oshirilgan edi. Afsuski, raketa portlab ketdi, lekin bu muvaffaqiyatsizlik emas. Qanaq qilib portlab ketdi deb so'rasangiz, boshida tushuntirib beraman. Raketa osmonga uchgandan keyin uni ana shu dumi ajralmadi. Ajralmagani uchun o'rtasidagi dvigatel ham ishlab ketgan paytda raketa portlab ketdi. Ammo Elon Musk uchun bu muvaffaqiyatsizlik emas, bu shunchaki tajriba va qimmat bir dars. Nega desangiz, chunki ana shu sinovli parvoz paytida SpaceX xodimlari o'zi uchun kerakli bo'lgan har xil testlarni qilib olib, kerakli bo'lgan natijalarni o'zig uchun bilib olishdi. Endi mana shu narsalarga kim shuncha pul tikadi? Yilini o'zini ham puli yetmasa kerak deb savol bersangiz kerak. Aslida ana shu Starship loyihasi uchun investorlar bor va ular ro'yxatda turibdi. Bulardan biri yaponiyalik milliarder Yusako Maezawa. Omaewa mu sinderu. Nani? U Starship yordamida oyni aylanib kelmoqchi. Shuning uchun tinmasdan sarmoya kiritmoqda. Endi nafaqat shu oyni aylanib kelish uchun emas, odamlarni
boshqa sayyoraga ko'chirishda biron bir hissa qo'shish uchun sarmoya kiritmoqda. Bu bilan birgalikda u birinchi kosmik turist bo'lmoqchidir, lekin aslida Jeff Bezos kosmosga uchib kelib bo'lgan, agar esingizda bor bo'lsa, mana video. Welcome back, New Shepard's first human crew. Agarda omadi kelsa, birinchi oy turisti bo'lishi mumkin, lekin birinchi kosmik turisti bo'lgani ulgurmadi. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. Raketa qanday uchishini tushuntirib bera oldimmi? Agar tushuntirib bera olmagan bo'lsam yoki nimadir sizga tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, izohlarda savolingizni yozinglar. Biz ularni albatta o'qiymiz va hammasiga javob bergani harakat qilamiz. Ha, aytgancha ahamiyat bergan bo'lsangiz, bizni logotipimiz o'zgardi va Technoplovning yozilish uslubi ham o'zgardi. Bu nega qilindi desangiz, chunki yaqinda biz merch chiqarmoqchimiz, ya'ni Technoplovga oid bo'lgan kiyim-kechaklar va hokazolarni chiqazmoqchimiz. Shuning uchun logotip ko'zga yoqimliroq bo'lsin deb salpal o'zgartirib qo'ydik uni. Nega logotipda mana bu chaqmoq bor deb so'rasangiz, chunki biz texnologiyalar haqida kanalimiz, texnologiyalar esa elektr energiya yordamida ishlaydi, elektr energiya esa bu mana shu chaqmoq. Va introga ham ahamiyat bergansiz degan umiddaman. Yangi intro. Ana endi backstage. Ana o'tli chiqib kelyapti mana. Ha? Ayo. Demak, itarish kuchi nima? İtarış küçü. Rostan itarış küçü değiladım. Öke yüzü öyle toptayız mı? İtarış küçü. İtarış küçü. Bunu backstage'e koymayalım bu. Bu yatısı böyle. Parti bir rol ediyorum küçüden. Kobra tasar kısayız. Partiden teşip çıkan. Su bir var ya. Ve... Şuradan kalan mı? Şuradan kalan. Bu, уже bitti gap qoldi.